Faberlic by Bonu akkauntining go'zal kuzatuvchilari uchun bomba aksiya. Bu reelsni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta saqlab, yurakchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ko'pchilik go'zallarimiz uchun ma'qul bo'layotgan shunaqa 15 millilitrli parfyumlarimizni endi siz atigi bitta mana shu katta atiri narxiga sotib olishingiz mumkin. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bu aksiyamiz aynan mana shu dekabr oyini oxirigacha amal qiladi. Bu aksiyamizdagi parfyumlarimiz hozirgi trenddagi eng zo'r ходовой parfyumlarimizdan hisoblanadi. Yaqinlarimizni xursand qilish uchun ham judayam zo'r tanlov bo'ladi. Buni ayniqsa bitta atirdan tez zerikib qoladigan go'zallarimiz bu aksiyamizdan mazza qilib foydalanib olishsa bo'ladi. Yana bitta zo'r tarafi, 6 ta atiri baravariga zakaz qilgan klientimiz uchun O'zbekiston bo'ylab bepul доставка xizmatimiz bor. Bunaqa aksiyadan foydalanib, buyurtma qilishga shoshilinglar. Hammanglarni buyurtmalaringlarni kutaman.